assalomu alaykum aziz o'quvchilar biz siz bilan 5 sinf matematika darsini boshlaymiz darsligingiz va o'quv qurollaringizni olgan bo'lsangiz bugungi dars mavzusini yozib oling mavzu burchaklar aziz o'quvchilar biz siz bilan o'tilgan mavzuda bajarilgan ishga doir masalalar haqida gaplashgan edik keling yana bir bor ularni takrorlab olsak bajarilgan ishni topishimiz uchun nima qilar edik to'g'ri mehnat unumdorligini vaqtga ko'paytirardik u esa qanday harflar bilan belgilanar edi keling uni doskada birgalikda bajaramiz bajarilgan ish hajmi a harfi bilan belgilanar edi uni topishimiz uchun mehnat unumdorligini vaqtga ko'paytirar edik bu bajarilgan ishga doir formulalarimizning birinchi asosiy formulasi hisoblanar ekan yodingizga tushyaptimi keling endi mana shu formulaga teskari formulalar bilan tanishamiz mehnat unumdorligi ya'ni buni bajarilgan ish dedik bajarilgan ish hajmi mehnat unumdorligi bu esa vaqt ana aziz o'quvchilar bu formulamizdagi harflarga ham ta'rif berib oldik keling endi boya yuqorida aytib o'tilgandek bu formulalarga teskari formulalarni tuzamiz mana bu mehnat unumdorligi mehnat unumdorligini topishimiz uchun mana bu bajarilgan ish hajmini vaqtga bo'lar edik bu Bo esa ikkinchi formulamiz hisoblanar edi uchinchi formulamiz ya'ni vaqtni topishimiz uchun bajarilgan ish hajmini mehnat unumdorligiga bo'lar edik aziz o'quvchilar siz bu formulalarni daftaringizni bir chetida yoki bo'lmasa formulalar daftarchasiga yozib olib yodlab olgan bo'lsangiz kerak mana bugungi o'tilgan mavzuni yana bir bor takrorlab oldik keling endi yangi mavzumizga qaytamiz aziz o'quvchilar bugungi mavzumiz burchaklar haqida so'z boradi ya'ni burchaklar deganda nimani bilishimiz kerak ekan burchak degani bu bir nuqtadan chiquvchi çı, ikkita nurga aytiladi mana nuqtani belgilab oldik va mana shu nuqtadan chiquvchi çı, ikkita nur ko'ryapsizmi aziz o'quvchilar keling mana shu burchaklardan oldin nur nima ekanligini bilib olsak nur degani bu boshi bor oxiri yo'q ya'ni keling shuni chizmalarda ko'rsatadigan bo'lsak boshi bor buni masalan o deydigan bo'lsak buni a deymiz mana shu boshi nuqtadagi ki, keyingi nuqtalar esa cheksiz deyilgan ma'noni anglatadi aksincha berilgan bo'lsa yoki mana bu a nuqtamiz boshi va o nuqtamiz oxiri bo'ladigan bo'lsa mana bu nurimiz ham mana bu chap tarafdagi barcha cheksizgacha davom etaverarekan shuning uchun ham nurni boshi bor oxiri yo'q de ayta olar ekanmiz mana aytaylik bizga burchak tasvirlangan birinchi nuqtani oldik mana shu nuqtamizni o harfi bilan belgilandik mana bu o harfi burchakning uchi deylar ekan undan keyin esa ikkita nur tasvirlab oldik bu nur o a nur yoki o b nur ya'ni bir nuqtadan ikkita nur mana shunday ko'rinishdagi shakllarimizga burchak deyilar ekan burchakni belgisi mana ko'rib turganingizdek burchak belgisi mana bu ko'rinishdagi burchaklarimizni endi qanday o'qishimiz mumkin ekan a o b burchak yoki bo'lmasa burchak mana bu so'zini yozmasdan burchak a o b deb ham yuritishimiz mumkin ekan endi aytib o'tdik o nuqtani uchi dedik o a nur ya'ni nurdan tashqari mana bu ko'rinishi tomon deb ham yuritilar ekan. ya'ni ikkita tomoni o a tomon va o b tomon deb ham yuritilar ekan keling endi ta'rif beramiz bir nuqtadan chiquvchi ikkita nurdan iborat shaklga burchak deyiladi shakl deganda mana bu ko'rinishdagi shakl nazarda tutilyapti undan tashqari ya'ni AOB burchak yoki mana bu ko'rinishdagi AOB va o burchagimiz esa ham mana bu belgi bilan burchak o tarzda ifodalanishi ham mumkin ekan mavzu sizga tushunarli bo'lyaptimi aziz o'quvchilar keling endi mana shu mavzuni turlari bilan tanishamiz burchak turlari o nuqtadan chiquvchi OA va OB nurlar yoyiq burchak tashkil qiladi mana aytaylik aziz o'quvchilar AB to'g'ri chiziqda o nuqtani belgilab oldik mana shu o nuqtamiz ikkita nurlarga ajratdi AO va OB nurlarga mana bu ko'rinishdagi belgi ya'ni bu nuqtamiz burchaklarni hosil qildi bu burchagimiz esa yoyiq burchak ya'ni u 180 gradusga teng ekan. davom etamiz mana bu ko'rinishdagi burchakni ko'ryapsiz aytaylik mana bu o nuqtamiz burchakning uchi hisoblanadi tomonlari yuqorida aytib o'tilgandek qaysi ekan siz o'quvchilar to'g'ri ya'ni OA va OB tomonlari bu esa burchagi hisoblanar ekan endi savol tug'ilyapti agar mana bu ko'rinishdagi burchak nima deb ataladi burchak mana bu burchak a o b mana bu yodingizdan chiqmasin aziz o'quvchilar mana bu o ya'ni uch mana shu o'rtada turgan nuqtamiz mana bu o'rtada berilishi kerak ekan burchak a ob kichkina 90 gradusdan mana bu yoyiq burchakimizni yarmi 90 gradus bu 90 gradusimiz esa bu to'g'ri burchakni berar ekan bu ko'rinishdagi esa to'g'ri burchak deb ayta olmaymiz chunki u 90 gradusdan kichkina bo'lgan burchaklarni qabul qilar ekan endi tarif qilib aytadigan bo'lsak 90 gradusdan kichkina bo'lgan barcha burchaklar o'tkir burchak hisoblanar ekan mana yoyiq burchak haqida aytganimizdek teng 2 ga bo'lindi bu teng 2 ga bo'linishi esa mana bu to'g'ri burchak deylar ekan ya'ni mana bu yoyiq burchakni teng 2 ga bo'linishi u burchak AOB deb deb yuritiladi va u 90 gradusga teng ekan keyingi burchagimiz a o b burchak ya'ni 90 gradus kichkina ekan burchak a o bdan a o b kichkina ekan bir yuzi sakson gradusda mana bu ko'rinishdagi burchagimiz esa o'tmas burchak deyiladi ya'ni u uh, to'qsondan katta va bir yuz sakson gradus oraliqdagi ya'ni mana bu bir yuz sakson gradus deb ataydigan bo'lsak mana bu 90 gradus deb atasak bu to'qson gradusdan keyingi mana bir yuz mi, 100 mi, 120 mi, 130 mi, o'ttizmi to bir yuz gradusgacha bo'lgan burchaklar o'tmas burchaklar deb atalar ekan Tushunali bo'lyaptimi aziz o'quvchilar keling davom etamiz endi bundan tashqari mana bu ko'rinishdagi shaklga ham hayron bo'layotgan bo'lsangiz kerak bu ko'rinishdagi shaklimiz ham burchak ya'ni burchak berilgan AOB o burchak unda esa nuqtalar belgilangan qanday nuqtalar ekan keling birgalikda buni o'rganamiz a o b burchak mana ko'rib turganingizdek a o b burchak a o b burchagimizda esa s va d nuqtalar yotibdi bu esa mana shu tomonlarda yotgan nuqtalar deyilar ekan tshu bo'lyaptimi aziz o'quvchilar endi esa tashqarisida x y nuqtalar yotibdi bu esa burchakning tashqi sohasida yotuvchi nuqtalar deb atalar ekan burchakning esa mana bu ichki tomoniga e'tibor qiling g y f mana bu y g f nuqtalar esa burchakning ichki sohasida yotuvchi nuqtalar deb yuritilar ekan davom etamiz a o b burchak va bir nechta nuqtalar tasvirlangan C va d nuqtalar a o b burchak tomonlarida ye f va g nuqtalar burchakning ichki sohasida X va Y nuqtalar esa burchakning tashqi sohasida yotibdi deb de, ta'riflab olsak ham bo'ladi keling endi darsligingizdagi 519 masalaga e'tiboringizni qarating rasmda tasvirlangan burchaklarni ayting ularning uchi va tomonlarini aniqlang yuqorida aytib o'tilganimizdek mavzudagi siz tomonlar uchlari haqida ta'rif berdik qani endi birgalikda bilimimizni tekshiramiz mana berilgan bizda b a s burchak qani aytingchi aziz o'quvchilar qaysi tomoni uchi va qaysi tomoni tomonlari hisoblanar ekan topa oldingizmi a uchi hisoblanar ekan tomonlari esa a b yoki a s chunki bular nurlar tomonlarni hosil qilar ekan keyingisi p qu er bu esa burchak qaysi tomoni uchi ekan to'g'ri qu tomoni uchi p qu tomoni qu er esa ikkinchi tomoni hisoblanar ekan keyingisi esa y, x z. ya'ni bunda ham burchak tasvirlangan x esa burchakning uchi y, x bu tomoni x, z esa yana bitta tomoni hisoblanar ekan keyingisi ham o'zingiz topib oldingiz aziz o'quvchilar keyingisi ham n esa burchakning uchi m n tomoni n l esa yana bitta tomoni ekan keyingisida ham bu s burchakning uchi hisoblanar ekan mana yozib o'tganimizdek tomonlari t s, -s qocular, xam, uçuk, va s j lar ikkinchi tomoni hisoblanar ekan aziz o'quvchilar mana burchaklarning ham uchi va tomonlari va nurlari ta'riflarini ham tushunib oldingiz davom etamiz 521 masala xuddi 519 kabi sizda shakllar tasvirlangan siz esa bu rasmdagi burchaklarni ko'z bilan chamalab ularning orasida to'g'ri burchakni topishingiz kerak ekan to'g'ri burchak bu nima degani edi to'g'ri bu yoyiq burchakni teng ikkiga bo'linishi va 90 gradusga teng bo'lgan burchak to'g'ri burchak hisoblanar edi qani aziz o'quvchilar bu burchagimiz to'g'ri burchak hisoblanar ekanmi yo'q bu burchagimiz esa o'tkir burchak hisoblanadi keyingisi esa o'tmas burchak keling shuni esa nomma nom aytamiz b a s burchak bu o'tkir burchak p qu r esa o'tmas burchak irik ks zet bu qanday burchak ekan siz o'quvchilar mana bu belgisidan ham farqlay olishingiz mumkin bu esa to'g'ri burchak hisoblanar ekan keyingilari ham esa o'tkir burchak hisoblanadi javob esa igrik x zet to'g'ri burchak ya'ni u 90 gradusga teng burchak <tuhlar> navbatdagi masalaga e'tibor qarating 522 yuz masala o nuqtadan chiquvchi o a o b o s va o d nurlarni chizing hosil bo'lgan barcha burchaklarni yozing aziz o'quvchilar bu burchaklarni yasashdan oldin birinchi nimani belgilab olardik to'g'ri ya'ni burchakning uchini ya'ni nuqtasini belgilab olamiz mana o nuqtani belgilab oldik bu burchakning uchi hisoblanadi mana shu uchidan esa nur nur chizib oldik bu esa o a nur keyingisi esa o b nurni chizamiz keyingisi o s nurni va esa o d nurlarni mana chizib oldik Ko'rdingiz, aziz o'quvchilar 1, 2, 3, 4, ya'ni bitta o nuqtadan to'rtta nurni tasvirlab oldik endi esa mana bu nurlarni esa burchaklar asosida qanday o'qiladi keling birgalikda ularni o'qiymiz aziz o'quvchilar mana a o b mana bu bitta burchak hisoblanar ekan keyingisi esa a o d ekan mana bu a o d keyingisi esa a o s burchagimiz keyingisi esa a o d burchagimiz aksincha agar aytadigan bo'lsak b o a burchagimiz yoki bo'lsa b o d burchagimiz yoki s o d burchaklari deb ham o'qishimiz mumkin ekan aziz o'quvchilar bugungi mavzu sizga tushunarli bo'lgan bo'lsa bajarish uchun topshiriqlarni yozib oling darslikning bir yuz bir yigirma birinchi betidagi besh yuz yigirma to'rt besh yuz yigirma besh besh yuz yigirma yettinchi masalalarni bugungi mavzularimizdagi tomonlar va nurlarga qo'yib bajarishni yodingizdan chiqarmang shuning bilan darsimizni yakunlaymiz keyingi matematika darslarida ko'rishguncha xayr omon bo'ling